Qarang, Potinka kremni женский varianti. Ana Ganga dengiziga tashlasa ham oqarmaydigan holat. Sutga yuvinsa ham, ya'ni qaytadan tug'ilsa ham oppoq tug'ilmaydigan chichib ketilgan bo'q. Man bu ishim uchun ma'muriy kodeksi, ma'muriy javobgarlikka tortilganman. Davlatni oldida, qonunimi oldida uzrimni so'rab, ya'ni chora ko'rilgan. Bu videoda sizga o'zingizga o'xshagan bitta anavi nishondan bitta qora bo'q bor. O'sha tashlab berganini ham bilaman. Bunga javobgarlikka tortilib, man xalq oldida ham noto'g'ri gapirib qo'yganimni hammasini uzr so'rab, ya'ni qonunni oldida ham javob berganman. Siz haligi o'zingizni anavingizni, nima deydi, ayblaringizni yashirish uchun manga yugurmang. Bular javobgarlikka tortilib bo'lingan narsalar. Bular ko'rib chiqilgan, bular qonunan ham.